Yo'q, siz ishlaymiz bugun A, bu pulingizni protsedurani. olasiz, ishlayveringda, pulni Yo'q, beraman siz shuni. 10 kun qatnab bilasizmi shu protseduraga? Ezilmay keyin har kun kelishingiz kerak. 10 kun olish kerakmi? Har kun 10 kun kelasiz. Har kun yana bir ham bir kun ham cho'zmay kelishingiz kerak. Shundagina qoningiz ketadi, yog'lar eriydi. Yana undan quruq qorindagi объем ketadi. Bunda kilo tashlamaysiz siz. Nima maslahat berasiz esa? Kilo tashlash uchun ya Mounjaro olasiz, ya bu apparatimizni 10 kunlik результат ni bu apparatda bir martada ko'rasiz. Lekin bu apparatimiz sal qimmatroq. Necha so'm скидка qo'yali? Yaxshi, bu apparatimizni скидка qo'yib beraman. Manga o'xshab dietani to'xtatsa, yana samirib boshlaydi yo bo'lmasa o'zi oriq bo'lsam qonni bor obunachilarimiz hozir aytib turibdilar, nechga apparat ekan bu 100 ming so'mlik figura korreksiyani bir kurs, ya'ni 10 martalikni bir martada effektini beradi. Bu erinchak klientlarimiz, vaqti yo'q klientlarimiz uchun yaxshi. Bu apparatimizda 10 kun, 15 kun qatnamoqqa qiynaladilar, lekin bu apparatimizda bir kunda kelsalar, shu результат ni oladilar. Keyin yo'q, apparat kerakmaydi, man quruq qonim emas, man полный hamma yerdan вес tashlajakman degan klientlarimiz uchun Mounjaro protsedurasini aksiya qo'yamiz. Apparatsiz ukol yordamida ozaman desalar, qarina lipolitik protsedurasini бесплатно qo'yamiz. Плюс lipolitik protsedurasini bu korreksiya figura massaj apparatimiz бесплатный bo'ladi. Bir martalik ukolda Mounjaro deb turibsiz, u og'riqli bo'lmaydimi? Yo'q, og'riqli bo'lmaydi. Yana kichkinagina shu ukolda sizni 4 kilo, 5 kilo вес tashlatib beraman, плюс chishlaringizni yo'qotib beraman и ishtahangiz bo'g'iladi. 12, 14 marta olinsa, masalan, oshqozon operatsiyasini o'rnini bosadi. Ajoyib, keyin samirib ketmaymanmi? Yo'q, 2 yil oldin, 1,5 yil oldin olgan klientlarimiz ham boshqa protseduralarga kelib turibdilar. Ularda sezilib turibdi, ko'rib turibmiz, videosini ham olib qo'yib turibmiz, 1 gramm ham вес olmaganlar и yeyish ham avvalgidan qaraganda ko'paymagan, hali oshqozoni shu qisqargani bilan turibdi. O'zi man sizni boshqa maqsadda chaqirvadim. Klientlarimiz 99lik aksiyani yana so'rab turibdilar, shuni qo'yib beramiz deb chaqirvadim. Endi siz so'rab tursiz, mass lifting ham, Mounjaro, плюс ulan ham qo'yamiz, lekin обязательно 99lik aksiyamizni qo'yishimiz shart. Yana u 99lik aksiyamizga plazma terapiyani ham qo'shamiz, RF lifting apparatimizni qo'shamiz, mikrotokni qo'shamiz, led maskani qo'shamiz, чистка ni qo'shamiz, keyin bu massaj apparatimizni qo'shamiz, keyin epilyatsiya protsedurasini qo'shamiz. Yozda dim kerak bu protsedura. Xotin qizlarimiz, o'qituvchi klientlarimiz, doktor klientlarimiz ko'pisi hozir shu iyul, avgust oyida отпуск ga chiqdilar. Ko'p yozib qo'yadilar, biz отпуск da vaqt ham qo'ying, hozir ishdan borolmay turibmiz deb. Shu klientlarimiz uchun iyul, avgust oyina cho'zamiz, qarshi qo'yib boraveramiz. Hozircha shu aksiyalarimizni qo'ydik. 18-iyulgacha shu 99lik aksiyamiz, bu apparatimiz и Mounjaro protseduramizni qo'yamiz. Manzilimiz, obunachilar, Urganch shahrimizda. Bu tarafda Raycenter bozor, kelaverasizlar, Abbos apteka yo'l ustida Sulton Maram restoranini to'g'risida DM Estetik deb yozilgan. To'liq ma'lumot uchun telefon raqam profillarini qoldiramiz. Bu yangilikni sifatli kosmetologiya xizmat qilib yurganlarga berib qo'yamiz. Yo'q, siz ishlaymiz bugun bu Pulingizni protsedurani. olasiz, ishlayveringda, pulni Yo'q, beraman siz shuni. 10 kun qatnab bilasizmi shu protseduraga? Ezilmay keyin har kun kelishingiz kerak. 10 kun olish kerakmi? Har kun 10 kun kelasiz. Har kun yana bir ham bir kun ham cho'zmay kelishingiz kerak. Shundagina qoningiz ketadi, yog'lar eriydi. Yana undan quruq qorindagi объем ketadi. Bunda kilo tashlamaysiz siz. Nima maslahat berasiz esa? Kilo tashlash uchun ya Mounjaro olasiz, ya bu apparatimizni 10 kunlik результат ni bu apparatda bir martada ko'rasiz. Lekin bu apparatimiz sal qimmatroq. Necha so'm скидка qo'yali? Yaxshi, bu apparatimizni скидка qo'yib beraman. Manga o'xshab dietani to'xtatsa, yana samirib boshlaydi yo bo'lmasa o'zi oriq bo'lsam qonni bor obunachilarimiz hozir aytib turibdilar, nechga apparat ekan bu 100 ming so'mlik figura korreksiyani bir kurs, ya'ni 10 martalikni bir martada effektini beradi. Bu erinchak klientlarimiz, vaqti yo'q klientlarimiz uchun yaxshi. Bu apparatimizda 10 kun, 15 kun qatnamoqqa qiynaladilar, lekin bu apparatimizda bir kunda kelsalar, shu результат ni oladilar. Keyin yo'q, apparat kerakmaydi, man quruq qonim emas, man полный hamma yerdan вес tashlajakman degan klientlarimiz uchun Mounjaro protsedurasini aksiya qo'yamiz. Apparatsiz ukol yordamida ozaman desalar, qarina lipolitik protsedurasini бесплатно qo'yamiz. Плюс lipolitik protsedurasini bu korreksiya figura massaj apparatimiz бесплатный bo'ladi. Bir martalik ukolda Mounjaro deb turibsiz, u og'riqli bo'lmaydimi? Yo'q, og'riqli bo'lmaydi. Yana kichkinagina shu ukolda sizni 4 kilo, 5 kilo вес tashlatib beraman, плюс chishlaringizni yo'qotib beraman и ishtahangiz bo'g'iladi. 12, 14 marta olinsa, masalan, oshqozon operatsiyasini o'rnini bosadi. Ajoyib, keyin samirib ketmaymanmi? Yo'q, 2 yil oldin, 1,5 yil oldin olgan klientlarimiz ham boshqa protseduralarga kelib turibdilar. Ularda sezilib turibdi, ko'rib turibmiz, videosini ham olib qo'yib turibmiz, 1 gramm ham вес olmaganlar и yeyish ham avvalgidan qaraganda. Ko'paymagan, hali oshqozoni shu qisqargani bilan turibdi. O'zi men sizni boshqa maqsadda chaqirvadim. Klientlarimiz 99lik aksiyani yana so'rab turibdilar. Shuni qo'yib beramiz deb chaqirvadim. Endi siz so'rab tursiz, emas, lifting ham, Mounjaro плюс ularni ham qo'yamiz, lekin обязательно 99lik aksiyamizni qo'yishimiz shart. Yana u 99lik aksiyamizga plazma terapiyani ham qo'shamiz, RF lifting apparatimizni qo'shamiz, mikrotokni qo'shamiz, LED maskani qo'shamiz, чисткani qo'shamiz, keyin bu massaj apparatimizni qo'shamiz, keyin epilyatsiya protsedurasini qo'shamiz. Yozda dim kerak bu protsedura. Xotin qizlarimiz, o'qituvchi klientlarimiz, doktor klientlarimiz ko'pisi hozir shu iyul, avgust oyida отпускga chiqdilar. Ko'p yozib qo'yadilar, biz отпускda vaqt ham qo'ying, hozir ishdan borolmay turibmiz deb. Shu klientlarimiz uchun iyul, avgust oyina cho'zamiz, qarshi qo'yib boraveramiz. Hozircha shu aksiyalarimizni qo'ydik. 18-iyulgacha shu 99lik aksiyamiz, bu apparatimiz и Mounjaro protseduramizni qo'yamiz. Manzilimiz, obunachilar, Urganch shahrimizda. Bu tarafda Ray Center bozor, kelaverasizlar Abbos apteka yo'l ustida Sulton Maram restoranini to'g'risida DM Estetik deb yozilgan. To'liq ma'lumot uchun telefon raqam profillarni qoldiramiz. Bu yangilikni sifatli kosmetologiya xizmat qilib yurganlarga yuborib qo'yamiz.